Assalomu alaykum, Andijon mebel kuzatuvchilari. Mana bugun bizni Graf degan yong'oq stollarimiz tayyor bo'ldi. Shunga qisqacha обзор larni qilib o'tamiz. Xudo xohlasa, bundan chiroyli videolar qo'yishga harakat qilamiz. Xo'p, bularimiz 100% yong'oq. Gullarini ko'ryapsizlar, mana o'ta go'zal holatda chiqqan. Materiallari, tuymalari o'ziga moslangan, xudo xohlasa. Турецкий mana 3D materiallar qo'yilgan. Oyoqlari to'qqizlik, xudo xohlasa 100% yong'oq. Xudo xohlasa hamma yo'g'i четкий, идеальный holatda mana. Ko'rib qo'yaverasizlar orqa qismlarini ham. Сиденья lari ham katta 12 santimetr qo'yilgan. Ondi chekkalari mana ko'rib qo'yaverasizlar. Chayon tumbasidan qo'yilgan. Akvarinlari ham mana holatlari o'ta go'zal. 320 ga 120 lik. Xo'p, bu ishimizni o'zimizni Marg'ilon shahriga qilib berdik. Hozir tashlab kelamiz, xudo xohlasa доставка larimizni yetkazib beramiz. Uyda ham bir qator обзор ni qilib qo'yamiz, xudo xohlasa. Layk bosib, поддержка qilib qo'yasizlar. Ekranda past qismiga nomerlarni qo'yib qoldiramiz. Kimgadir shunaqa xizmatlar bo'lsa. Mana ko'rib ko'rasizlar. Layk bosamiz, layk. Baho berib, kommentga yozib qoldirasizlar o'z fikrlar.